bismillahi vassalotu vassalam ala rasulullohi vabad nikohi fosil bilan nikohi botilni farqi nima bu farqlash hanafiy mazhabdagi farqlash bo'ladi hanafiy mazhabda fosil bilan botilni farqi bor bu farqi nima u nikohda bo'lsin yoki bayda bo'lsin hammasida o'sha fosil bilan botil ajratiladi hanafiy mazhabdan boshqalarda bo'lsa fosil bilan botil bir ma'noda keladi namozda hanafiylar ham fosil bilan botilni bir ma'noda ishlatgan masalan namozi fosil bo'ldi namozi botil bo'ldi desa bir xil fasadat solatuu batolat solatuu bir xil ma'noda namoz buzildi degani ammo muomalatlarda nikohda bayda hanafiylar e, fosil bilan botilni ajratishgan lekin bu taqsimlari juda ham go'zal juda yaxshi ajratishlik bilan ajratgan xo'sh nima u botil degani botil degani e, buzilishlik أصل ركنجا كيسا وباطل يعني الباطل ما كان الخلل في أصله في ركنه والفاسد ما كان الخلل في وصفه يعني فاسد انو يعني انه وصف ده وصف مثلا, مثلاً وصف ما يعني. علي مثلا بين مثلا اصل ركنه نما. nikohni asli rukni mana hidoyada ham aytilgan ijob va qabul hatto kamol ib himom shu hidoyani sharhida keltirganlarki nikohni aslisi aslisi ijob va qabul ijob va qabul ya'ni bir kishi menga tekkin desa ayol kishiga u men tegdim deydi bo'ldi mana shu ijob qabul rukn ya'ni unda mutaaqidan ikki tomon bo'lishi kerak kuyov va kelin deylik kuyov bilan kelin bo'lishi kerak bir tomon bo'lmasa u nikoh nikoh bo'lmaydi masalan bu aytsaki birodar men falonchi ayolni o'zimni nikohimga oldim shuni nikohga olishlikka roziman desa nikoh bo'lib qolavermaydi ya'ni u ayol ham bo'ldi xop men senga tegdim deb aytish kerak uh, ana bir rukun bu agarda rukun bo'lmasa u botil degani botil degani o'sha amalni rukni bo'lgan narsalar yo'q bo'lsa u botil deyiladi bayda qachon botil bo'ladi baydaki rukun yo'q bo'lsa bayda rukni nima bayda rukni o'sha bunda ham o'sha uh, ijob va qabul ya'ni ikkita olduvchi sotuvchi bo'lishi kerak va sotiladigan narsa ham bo'lishi kerak bayda o'zi nima olinyapti nima sotilinyapti sotilayotgan narsa yo'q bo'lib turib bo'ldi men senga shu sotdim bir narsamni desa o'sha narsangni men ham bir narsani evaziga sendan oldim desa nima bo'ladi u u botil bo'ladi hech narsa o'zgarmaydi ya'ni qisqasi botil degani rukunida buzilish bo'lsa botil bo'ladi fosil degani uni vasfida Uh, ya'ni ruknida emas unga tegishli bo'lgan ba'zi narsalarda buzilishlik bo'lsa hozir nikohni misolini aytamiz endi nikohda botil bo'ladi qachon nikohda masalan kuyov bor kelin bor lekin shu kelin bu kuyovga halol bo'lmaydigan ayol yo birovni xotini yo iddada o'tiribdi yo emakdosh uni singlisi o'zini singlisi qarindoshi masalan unga mahrami bo'lgan ayollardan biri yoki kofira ayol unga nikohi halol bo'lmaydi mana bu bir tomon yo'q degani bir tomon yo'q degan endi aqdni qilib men senga berdim oldim deb guvohlarni oldida qilinsa ham bu nikoh nima bo'ladi botil bo'ladi chunki buzilish nimada bo'ldi buzilish rukunda bo'lyapti vasfda bo'lganligi nima bo'ladi vasfda buzilish bo'lganligi masalan shohidlar nikohda shohidsiz nikoh qilinsa agar shohidlar shohidlar bu nikohni agarda shohidlarsiz bo'layotgan bo'lsa shohidlarsiz bo'layotgan bo'lsa ba'zi masalan imom imommolikda shohidlar shart emas lekin ishhor shart nikoh qilindi degan to'y berib turib odamlarga e'lon qilish kerakki falonchierka odam falonchi ayolga uylanibdi de, deydigan narsa agarda shu guvohlar bo'lmay qolayotgan bo'lsa bu fosil nikoh bo'ladi fosil nikoh bo'ladi yoki bir fosil shartlar qo'shilsa masalan bayda fosil shartlar bor botil shartlar bor botil shart degani umuman bu bayga tegishli bo'lmagan shartlar bo'lsa u botil shart bo'ladi ammo fosil shart bo'layotgan bo'lsa mutqiadan bittasiga manfaati bor yoki uchinchi shaxsga manfaati bor o'shanga o'xshagan shartlar bo'layotgan bo'lsa bu fosil shartlar deyiladi vallohu alam ya'ni xullas shuki fosil degani demak buzilishlik uni vasfiga keladi sifatiga keladi botil degani buzilishlik uni rukniga keladi vallohu alam ya'ni nikoh fositda shuning uchun ham yana bitta narsa esimga tushib qoldi hozir bu savolga tegishli bu nikoh fositda shuning uchun ham u taloq bilan ajratilinadi taloq bilan ajratiladi nikohi botilda taloq shart emas nikoh masalan fosil nikoh bilan bir odam bir ayolni nikohlab olgan bo'lsa uh, fosil nikoh bilan keyin uni uh, ajratishlik paytida de, taloqqa deyiladi qozi aytadi sen bunga noto'g'ri uylanibsan taloq qilgin deydi u taloq qiladi uh, keyin ketadi u ayol ammo botil nikoh bo'layotgan bo'lsa unga taloq qilgin deb o'tirmaydi u ish bo'lmagandak hisoblanadi allohu alam